Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Belgilab qo'ygan lokatsiyangiz bo'yicha yurur ya. Ha, faqat magazindan bolalarimga mayda chuyda, keyin gul do'kondan ayolimga bitta gul ham olib olamiz, maylimi? Mayli aka, qayerda to'xtashga aytaverarsiz? Alo. Ha, onasi, ishdan chiqdim, uyga kelyapman. Nima deganing bu? Qanaqa qizlar, qanaqa ayollar? Va boshliqni oldida telefon ishlata olmayman-ku, bilasan-ku. Voy, nimaga mendan постоянно shubha qilasan? Ishdaman deyapman-ku. E, o, bor e. Alo o'rtoq. Qattasizlar, tog'ga chiqib ketib qolmadinglarmi? Ketib qolmay turinglar, men kelyapman. Yo'q, uyga bormaydigan bo'ldim. Hozir yetib boraman. Okey. Lokatsiyani o'zgartiraman, maylimi? Og'aynilarimni oldiga olib borib tashlaysiz. Bo'ldi, bo'ldi aka, xo'p. Rahmat, aka. U aslida yaxshi niyatlar bilan uyga ketayotgan edi. Lekin ayol kishini bitta so'zi erkak kishini yo'nalishini o'zgartirdi.